Assalomu alaykum qadrdonlar, yaqinlarim, qo'shnijonlar, yor do'stlarim, bormisiz, omonmisiz, sog'misiz? Ro'za Ramazonlarda charchamay, ro'zalaringizda Alloh uchun tutgan ro'zalaringizni Parvardigorim bardavom qilsin, hech qachon charchamay. Gunohlarimizni yuvsin, savoblarimizni ko'paytirsin. Navro'z mart oyi, bayramlar oyi, ko'klam oyi, 8-mart o'tib ketgan bo'lsa ham Navro'z olam yaqinlashib kelayotgan. Ro'zalarimiz muborak, hayit hammangizga muborak bo'lsin. Men sizlarga ozgina shu Navro'z haqida, ro'za Ramazonlarimiz haqida yozgan she'rlarimni o'qib bersam. Navro'z olam. Navro'z olam keldi, olamga kulib keldi, o'lkamizga nur bilan bahorni olib keldi. Quyosh charaqlab chiqdi, dala qir sepin yoydi. Kun bilan tun bahs bo'ylab tenglikni afzal ko'rdi. Ko'kda g'ujg'on qushchalar aylanishar charx urib, shodlikdan kuylar qo'shib, yer samoni kuchib. Oy ham kulib boqadi, yurlarim yoritadi, termilaman kechalar allalab uxlatadi. Yulduzlarga boqaman, sirli olam o'zgacha, kela qolgin yonimga, marjon bo'lgin shu kecha. Tog'larda lola sayli, go'zallikka men shayda, tog' havosini sipqarib sayr etaylik tonggacha. Arg'umoqlar chopishar, tog'i toshlarda yayrar, ko'z ochib yumguningcha samonotga aylanar. Soylar sharqira boqar, dala qirlarga chopar, mo'l hosil garovu suv egatlardan nur sochar. Doshqozonda sumalak qaynar xuddi hurmalak, shoshib kavlashar shu qizlar joni halak. Mana yana oppoqdan quyosh nuri sochmoqda, bahoriy kayfiyatlar qalblarda jo'sh urmoqda. Navro'z olam keldi, olamga kulib keldi, o'lkamda shu tantana rizq ro'zni olib keldi. Yangi kun, yangi olam, Navro'zingiz muborak. El yurtga omonlik, oydin yur, oppoq tilak. Mana endi 2 kun qoldi. Navro'zimiz kun bilan tun teng bo'lgan kun. Hammaga Navro'z muborak bo'lsin. Mana endi ro'za Ramazonlarimiz, savob oyimiz, ihsonlar oyi. Bir-birimiz bilan salomlashib, sog'lik, omonlik tilash oyi. Yaxshilik oyi. Hamisha uzoq yillar davomida shunaqa to'kin sochin dasturxon atrofida farzandlar, yor do'stlar, qo'shnilar, opa-singil, aka-singillar bilan to'kin sochin dasturxon atrofida hammamizga ro'za Ramazonda o'tirish, muborak hayitlarni birgalikda bayram qilish hammaga nasib ro'za aylasin. Endi mana bu she'rimga 21-yilda yozgan ekanman. Unda aya dadalari ishda, nabiralar bilan ko'proq o'zim men qilaman deb iftorlikka ro'zaga nimaga turib iftorlikka harakat qilardim. Nabiralarim oldimda. Mana shulardan kulgulardan olam larzaga keldi. Xush kelding Ramazonim, sen e'tiqod imonim. Saxovat kapı ochildi, jannatga gul sochildi. Moh Ramazon dilda, turdim og'iz yopmoqqa. Iliq suv oldim asta, poklik bo'lmasin xasta. Mo'raladim darchadan, oshxona uy mo'rchadan. Shoshib turay, shoshay turay tezroq. Soshayin turay tezroq, savobim bersin Alloh. Nabiralar ham turdi, turna qatorda yurdi. Yuz qo'llarini yumoqqa, moh Ramazonni kutmoqqa. Bismillah deb choy qo'ydim, dasturxonga moy qo'ydim. Qand, kurs, pashmak deganday olmayu xurmo qo'ydim. Moh oyining hurmati ochil dasturxon bisyor. Yog'lar baraka nur quvonchlarga to'lardi. Arazlar unutilar, gunohlar duv to'kilar, ajabmas balo ofat parchalanar, yemrilar. Oshxona chirog'ini yoqdim, nurga to'ldi oshxonam, yulduzlar yal yonib, bo'ldi menga hamxona. Osh pishirdim bir qozon, yayrab kulsin oshqozon. Doshqozonda pishirdim, o'choq boshidan tushirdim. Oshmisan osh bo'libdi, guruch o'rmalab yuribdi, oshga kishmish solganman, ming dardga davo emish. Oshga solganman kishmish, ming dardga davo emish. Yo'l oldim qo'shni tomon, 2 qadrdan tomon. Soldim sopol tovoqqa, savob to'la yemoqqa. Oshxona boshlig'i o'zim, Oysulov 9 qizim. Hoy bo'la qol iroda, sevinchim moq ziyoda. Sevinchi shoshib turdi, og'zini yopib turdi. Ochib qo'ymay dedi-yu, lol hayron qotib turdi. Xafa bo'ldi bizlardan, yana 8 qizlardan. Ber mohir oyni men kutdim, ro'zani o'zim tutdim. Bermam ro'zam sizlarga, og'iz yopmagan qizlarga dedi-yu, yig'lab qoldi. Og'zini berkitib oldi. Kulgulardan olam larzaga keldi. Samo yer tebranib kuldi. Oy harir nurga o'rab, erka qizga uyqu berdi. Tunlar tongga ulandi, men o'zim zo'r qo'yloqchi. Gap uqqanga ming tanga, men andoza suvoqchi. Shukrona aytib bundan Tangridan so'rab qardan.
Mah oyini kutib oldik, ro'zani tutib oldik. Qo'shnilar hammamiz bir-birimizga nima qanaqangi shirin ovqatlar qilgan bo'lsak, ilashamiz. Ajoyib oy, mah oyini savoblari Allohim aytarkan, 1000 oylar ro'za tutgan savobini beraman deb. Ajabmas hammamizga 1000 oylar savobini bersin Allohim, yaratganiga, o'zidan o'ziga muhtoj qilmasin-da. Gunohlarimizni duv to'ksin, savoblarimizni bardavom qilsin. Mana endi oxirgi kichkina yana yangi yozgan she'rim. Seni ko'rmoq ishqida yondim. Bu Alloh uchun yozgan she'rim. Umr degan so'qmoqdan oshib, yo'l yuraman shoshib va shoshib. Yuragimning kemtik tubida ko'ngil guli qiladi xanda. Ishq atalmish olov uriladi. Tilim bo'ldi yuragim. Xotirladi qush kabi yurak, samolardan tushmaydi beshak. Arshing ochgin buyuk Allohim, qulinga bir nazar tashlagin. Mahliyo ayt husningga meni, seni ko'rmoq ishqida yondim. Allohim, hammamiz Parvardigor Allohim shu ro'za Ramazonlarda arshning eshigini ochib, savoblarimizni chinor bargidan da ko'proq qilsin, gunohlarimizni to'ksin. Hammangizga yaqinlashib kelayotgan Ramazon hayiti muborak bo'lsin. Bayramlar doimo bayramlar bilan shodlanib, farzandlar ardog'ida bo'lib yuring. Rahmat eshitganingiz uchun. Xayr.